Iftorligacha ulgurish kerak. Oppoq dodam, mumkinmi? Ke, kiraver, Ismoil. Bo'pti, qilib yuboraman. Ke, bolam, ke. Adam har kuni ichyaptilar. Onamni esa har kuni uryaptilar. Xolodilnigimiz bo'lmish. Oppoq doda qarzga pul beribdi. Katta bo'lsam ishlab qaytaraman. Ismoil bolam, adang bilan o'zim gaplashaman. Xolodilnikini ham to'ldiramiz. San bor, oyingga yordam beraver. Xo'p, adang topib o'zim telefon qilaman hozir. Xullas, o'g'li tilamchilik qilib yuribdi, bolalar. Nima deysanlar? U odam bo'lmaydi baribir. Bilasanmi, u qimor o'ynayapti. Bo'pti. Bo'lmasam boshidan eslataman. Eslaringda bormi? Bola paytimiz hammamiz Alloh uchun do'stlashgan edik. Hozir qaysi biring mana shu tirnog'ingni go'shtingdan ayirib tashlaysanlar? Ö, san bilasanmi o'zi u lampochkani ichiga tushib olgan, u скоростной солевой odam bo'lmaydi bu уже. Yoshimiz endi 30 ga to'ldi. Kim xato qiladigan bo'lsa, tark qilib yuborursa, 40 ga to'lganda yonimizda kim qoladi? Yo, bola, uni поддержка qilish kerak. Молодец, rahmat. San nima deysan? Bular gapiraveradi. O'rtoq, ketdi, u, yordam qilamiz. Doniyor! Uydamikan? O'g'li chiqdi-yu, uyda bo'lsa kerak. Hading chaqir. Hozir. Kim ekan? Yaxshimisan, o'rtoq? Uyda ekan, chaqir, nima qilamiz? Olib ketamiz, hozir tushuntirib bo'lmaydi bunga. Bu yoqqa qarab bor. Yaxshimisanlar, Bu yoqqa o'rtoq? chiqqan. Mana qara, o'g'ling hammamizni qarz so'rab keldi. O'rtoq, atidan qilayotganim yo'qmi? O'zim ham qiynalib ketdim. Uyimni sharoitini qaralaring, oldilaringga borishga вообще yuzim yo'l qo'ymayapti. Sani yuzing yo'l qo'ymayapti, lekin o'g'ling kelib bizdan qarz so'rayapti. Alloh roziligi uchun do'stlashib qo'yganmiz. Ertaga nima deymiz Allohning oldida? Mana shunaqa payt bir-birimizga yordam bermasa, kim yordam beradi? Xullas. Mana, Abdumajid ikkalamiz inshaalloh Hayot Rehab klinikasidan sanga bitta tekinga yo'llanma oldik. Sanga bu bepul. O'rtoq, bu yerda kim ekanliging sir saqlaniladi. 5 mahal ovqating bo'ladi. Yaxshi programmada, yaxshi psixologlar o'zi seni davolashadi. Ey, Alloh roziligi uchun do'stlashgan insonlar bu yer yuzida hech qachon xor bo'lib qolib ketmaydi. Esingdan chiqazma, родной. Oilangga sog'lom kelaysan. Bo'ldi.